Kechir, qizim. Farzandsizlik meni shunga majbur qildi. Ilojim yo'q edi. Tuqqan onang hushini yo'qotgandan foydalanib, seni olib ketdi. Allohim bergan sovg'ang uchun minnatdorman. Uni ko'z qorachig'imdek asrayman deb unga va'da berganman. U sening egizak opang bo'lsa kerak. O'shanda men ikkinchisini olib ketganman. Unda nega u bunaqa ahvolda? Nahotki uni onasi shu ahvolga solgan bo'lsa? Bilmadim, qizim. Uyg'onsin, so'rab ko'ramiz. Oyi, baribir man sizni qizingizman. Xudo bergan sovg'ani qaytarib bo'lmaydi-ku. O'zimni aqlli qizim. Oyi, opamni o'zizga qiz qilib olsangiz bo'ladi-ku. Bu juda qiyin, qizim. Qonun ular tomonda. Agar egizagi borligini bilib qolishsa, seni ham mendan tortib olishlari mumkin. Men axir xizmat vazifamdan foydalanib, seni o'zim tuqqandek rasmiylashtirganman. Uni azoblayotganini isbotlasachi? Juda mushkul ish. Lekin men harakat qilib ko'raman, qizim. Oyi, menda bir taklif bor. Gapirchi. Umida, man Umida bo'lib ko'rsaychi? Yo'q. Ahvolini ko'rib turibsan, seni ham qiynashadi. Man o'zimni xafa qildirib qo'ymayman. Umidani qiynagani isbot kerak-ku bizaga. O'sha isbotni man topaman. Agar egizakligingni bilib qolishsa, seni ham tortib olishadi. Oyi, harakat qilib ko'rishimiz kerak. Uni bu ahvolda tashlab qo'ymaymiz-ku. Oyi, iltimos, opamga yordam beraylik.